Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıyamattaki bazı bir görünüşlerde okşaya devam etmemiz. Estaizu billah. Ve ma kâne lehum min evliyâe yansurûnehum min dûnillâh. Femen yudlilillâhu femâ lehum min sebîl. Ular üçün Allah'dan özge yardan beradigan hiç kanday dostlar bulmaz. Kimni Allah yoldan azdırsa bas uning uchun biron to'g'ri yo'l yo'qdir. Alloh taolo kofirlarning holatini bayon qilar ekan, mana shu oyatlarni nozil qildi. Ular uchun qochgani yo'l, qutulishi uchun biror-bir najotga yo'l yo'q. Kofirlar hayoti dunyoni eslagan paytlarida uni juda ham oz bo'lib o'tganligini eslaydilar. Agar ular ham yelkalariga Alloh taolo vojib qilgan kalimani, amali solihlarni ado qilganlarida mana shunday bir ayanchli ahvolda bo'lmagan bo'lardi. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً اَوْ ضُحَاهَا Ular o kıyamet saatini köredigen künde bu dünyada göğe bir güne peşinden sön ya ki çoşgah payetinde turgendik yani bir gün ham yaşamagendik bolup kalırlar. Bu dünyanı vakti bir gün ya ki bir tün getin. Yani çivinli konatıge adına bir söz sınamatgenler dek çivinli konatıge arzimidige bana şu dünyaya aldanıp abadi nimetlerden kalıp abadi azobga qolishlik aqlli odamning ishimi yoki bir lahzalik rohatni deb yoki arzimagan bir dunyo matohini deb mangu mashaqqatga qolishlik abadi ne'matdan jannatdan Allohning didorini ko'rishidan mahrum bo'lishlik aqlli odamning ishimi ya'ni Alloh taolo bularga xitob qilib aytadiki dunyoda sizlar yashagan vaqtinglar bir soat peshin choshgoh vaqti yoki bir tun deb aytyapti agar mulohaza qilib ko'radigan bo'lsa shunday bo'lib qoldi mana bir sutkani 24 soati avvalgi 18 soat bilan barobar bo'lib qoldi. Yoki bir yilda qaraydigan bo'lsangiz 7-8 oyda o'tib ketadigan bo'lib qoldi. Bu nima alomati? Bu oxir zamonda alomati. Waral mujrimuna an-nara fadannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Gunohkor kimsalar do'zoxni ko'rib, o'zlarining unga tushuvchi ekanlarini o'yladilar, ammo undan qocharga joy topmadilar. Mu'minlar esa tamomiy xotirjamlikda. Bu dahshat qo'rquvlar inshaalloh siz bilan biz uchun emas. Mo'min odamlar hatto bu narsani, vahimasini, hatto jahannamni ovozdan ham eshitmaydilar. Modomiki mo'min kishi Alloh taolaning itoatida bo'lar ekan, payg'ambarimizning sunnatini mahkam ushlar ekan, inshaalloh bu dahshatlardan omonda bo'ladi. Innallazina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Albatta bizning tomonimizdan go'zal manzilat, martaba berilgan zotlar ana o'shalar jahannamdan uzoq qilinurlar. La yasma'una hasisaha va hum fi ma ishtahat anfusuhum xolidun. Ular uning sharpasini ham eshitmaslar, do'zaxning sharpasini ham eshitmaslar. Ular o'zlari istagan ne'matlarda abadiy qolguchidirlar. La yahzunuhumul faza'ul akbar va tatalaqqohumul malaikatu hada yawmukumul ladzi kuntum tu'adun. Ularni büyük dahshat mahzun qilmas. Qiyomatdan mahzun bo'lmaydi ular. Farishtalar ularni mana shu sizlarga va'da qilingan kundir deb kutib olurlar. Ya ibadi, la xofun alaykum al-yawm va la antum tahzanun. Allazina amanu bi ayatina va kanu muslimin. U kunda ularga aytilur. Ey bizning oyatlarimizga iymon keltirgan va musulmon bo'lib o'tgan bandalarim, bu kun sizlar uchun hech qanday xavfu xatar yo'qdir va sizlar aslo g'amgin bo'lmaysizlar. Sharti nima? Ana shu kunda dahshatga tushmasligini, xotirjam bo'lishligini bahosi qandek. Nima qilsa inson mana shuning martabaga yetishadi. Iymon va amali solih. Alloh taolo Qur'onda qayerda iymon sifatini aytsa, orqasidan albatta solih amallarni zikr qilgan. Biri bo'lmasa ikkinchisi to'g'ri bo'lmaydi. Bir kishi iymon keltirgan bo'lsa-yu, ha bizning ham iymonimiz bor deb ibodatda, namozda, taqvoda, halollikda bo'lmaydigan bo'lsa, bu iymonida bir komillik ko'rinmaydi. Yoki aksincha bir odam Allohni vahdoniyatini isbotlamasa, kalimai tavhidda aytmagan bo'lsa, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh demasdan har qancha savob qilsin, bu amallar biror tas qabul bo'lmaydi. Iymon va yaxshi amal insonni qiyomat dahshatlaridan xotirjam turishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo bu dahshatli kunda xotirjam bo'ladigan bandalarni sifatlab yana aytadi. Ala inna awliya Allohi la khawfun alayhim va la hum yahzanun allazina amanu va kanu yattaqun. Mana hozir aytgan narsamiz. Ogoh bo'lingiz kim?
Albatta Allohning do'stlariga oxiratda biron xavf-xatar yo'q. Ular g'amgin bo'lmaydilar. Nima uchun? Iymon keltirgan va Allohdan qo'rquvchi bo'lgan zotlar uchun hayotda dunyoda ham, oxiratda ham xushxabar bordir. Nima sharti bor? Allazina amanu va ular iymon keltirganida, orqasidan taqvo qilganida. La ilaha illalloh deb qo'shiydi, o'zi kifoya qilmaydi. Orqasidan taqvo sifat bo'lishi lozim bo'ladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam mana Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda mana shu qiyomat kunida muayyan ishlarni qilgan kishilar haqida ham xabar beradi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Rasululloh aytadilar. Bir kishi bo'lar edi deydi Rasululloh, odamlarga qarzga narsa berar edi. Qarzini undiradigan vaqt kelgan paytda qarzni undiradigan xizmatkoriga aytardiki, sen borib qarzdorning holiga qara. Agar holi qiyin bo'lsa, yengillik qil, avf qil, kechir, shoyat Alloh bizni avf qilib kechirsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat qoyim bo'lib, Allohga ro'bora bo'lgan paytda Alloh bu bandani avf qildi, kechirdi. Shuning uchun haqdorlar bo'lsa, ana shu qarzini bera olmayotgan odamning ahvoliga qarasin. Haqiqatda berishlikdan ojiz bo'layotgan bo'lsa, haqiqatda imkoniyati bo'lmayotgan bo'lsa, yengillik qilishlik bilan oxiratdan umid qilinadi. Shoyat Alloh qiyomatda bizga yengillik qilib avf qilsa deb Allohdan savob umidida yengillik qilganligi uchun Alloh taolo avf qilib tashladi. Ko'ramiz, uyini sotib olayotganlarda, ko'chada qo'yib qo'yayotganlarda, sutxo'rlikka pul berib turib, sutxo'rlikka o'zi olgan o'zi obod bo'lishi bo'lmasligi aniq edi. Endi mana shunday bir qiyin ahvolga tushib qolib, molini o'g'ri urib ketib, kuyib ketib yoki pulini olamasdan shunday bir muflis bo'lib, bankrot bo'lib turgan paytda uyini sottirib ko'chada qo'yib qo'yayotgan odamlar yaxshilar bo'lib qo'ysinki, ular ham o'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim bir bandani, bir mo'min bandani dunyodagi mashaqqatini, qiyinchiligini ko'tarsa, Alloh qiyomatda mashaqqatini yengillatadi degan. Endi dunyoda inson o'zini ixtiyoridan tashqari yukini solib bir joyga jo'natgan bo'lsa, mashina avariya bo'lib tog'dan pastga tushib ketgan bo'lsa, to'laysan bo'lmasa uyini solib berasan deganlar, oxiratdan umidi bo'lsa, ozgina kechirimlilik qilsin. Chunki bu pulni bergan Alloh edi, o'sha mashinani ontarib olgan ham Alloh edi. Hech qachon shu shofir shu kuydirib yuboray, o'ldirib yuboray demaydi. Shuning uchun qarzdor bilan muomala qilayotgan paytda haqdor uni holiga qaralsin deyapti. Agar oxiratdan umidi bo'lsa, yengillik qilsin. Qiyomat kunida xos xotirjamlikda bo'lgan bo'ladigan kishilardan bu adolat yurgizgan kishilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, adolat bilan hukm yurgizgan kishilar Alloh taolaning o'ng tomonidagi nurdan bo'lgan minbarda turadilar. Alloh taolaning ikkala qo'li o'ng qo'lda deb aytadi Rasululloh. Ya'ni bu adolat bilan ish yuritganlar kimlar? Xo'jayinlar, rahbarlar, xotini bilan adolat qilganlar, farzandi bilan adolat qilganlar, qo'lidagi ishchilarga qarab turib adolat bilan muomala qilganlar. Yetti xil odam Allohning arshini soyasida turadi deganimizda, birinchi bo'lib Imomun Adil deb o'qidik mana kecha. Inson agar adolat bilan muomala qilsa, ana shu arshni soyasida turadigan birinchi kishi bo'ladi. Xotini bilan muomala qilayotgan adolat bo'lishi kerak bo'ladi. Ba'zi odamlar qulga muomala qilgandek qiladi. Ya'ni bu sotib olgan quliyu, bunga bir xo'jayinga qilgandek muomalani qilishlik kerak. Bu zulm. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Xoyrukum xoyrukum li ahli va ana xoyrukum lil ahli." Sizlarning ichingizda eng axloqi zo'ringlar, eng afzalinglar oilasiga yaxshi muomala qilganinglar. Men dedi Rasululloh, sizlarning oringlarda oilasiga eng yaxshi muomala qiluvchiman dedi. Demak, adolatli kishilar qiyomatda xotirjamlikda bo'ladi. Qiyomatda yana xotirjam bo'ladigan insonlar toifasidan bu shahidlar. Shahidlar Alloh taoloni rozi qilishi yo'lida jon qurbon qilganlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, shahidning 6 ta xislati bor dedi. Birinchisi, undan chiqqan birinchi qon tomchisi bilan hamma gunohlari kechirilib tashlaydi. Ikkinchisi, jannatdagi joyini ko'radi. Uchinchisi, qabr azobidan omonda bo'ladi. To'rtinchisi, fazaul akbar, qiyomatning dahshatidan omonda bo'ladi. Beshinchisi, boshiga viqor toji kiygiziladi. Bu viqor tojidagi bitta yoqut dedi Rasululloh, dunyo va dunyodagi hamma narsadan ko'ra afzalroq dedi. Oltinchisi, 72 ta xurga nikohlanadi va oilasidan 70 ta kishini shafoat qilish huquqi beriladi. Birodarlar, bir odam shahid bo'lgan bo'lsa, shafoat qilishligi bo'yicha kerak bo'lganda birinchi kimni so'raydi?
ota-onasini so'raydi. Kimni so'raydi? Oilasini so'raydi. Kimni so'raydi? Qarindosh-urug'ini, do'sti, yor birodarini so'raydi. Bitta shahidga 70 ta o'zini urug'idan, o'zini atrofidagi kishilardan shafaat qilish huquqi beriladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim shahidlikni chin yurakdan astoydil so'rasa, to'shagida yotib o'lsa ham Alloh taoloning shahidlar darajasiga ko'taradi deydi. Uyini himoya qilib o'g'ri bilan urushib o'lgan odam shahid. Suvda cho'kib o'lgan odam shahid. O'tda kuyib o'lgan odam shahid. Zolimni uyiga bostirib kelgan o'g'rini endi o'zini man qutila duna maliki fahuva shahidun degan Rasululloh. Molini himoya qilib o'lgan odam shahid deydi. Ha 3-4 shaqqasini himoya qilib o'lsa shahidmi? Shahid. Chunki ana shu qaroqchi yoki ana shu o'g'ri sizning yuzingizga, sizning molingizga bostirib kelgan paytda uni yo'lini to'sib qo'yib musulmonlarning hayotiga zulmni yo'lini to'siyapsiz. Demak, bu jihad deyiladi bu. Chunki uyga o'g'ri tushgan odam ya'ni shahidlikka nima kelib qoldi, bilet kelib qoldi. Chiqib urushlik kerak bo'ladi. Agar bir o'g'ri bilsa, bu mahallaga tushsa, bu yerdagilar o'lgacha urushasligini bilsa, bu o'g'ri hech qachon bu mahallaga oralamaydi. Qo'y endi deb turib, tek qo'yiladi, qarabsizki, keyingi ishi yana o'g'ri yo'l ochiladi. Bu xotirjamlikdagi bir toifa kishilar bo'lsa, endi bu kundagi bir dahshatli, ayanchli ahvolda bo'lgan kishilarning toifalari ham bor. Bular birinchisi 200 dan ochiq kishi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlarida qiyomat kunida eng ayanchli ahvolda shunday bir kishiki, bularni oldiga 100 bilan boradi, bularni oldiga 100 bilan keladi. Ya'ni 200 dan ochiq odam. Oq bilan o'tirsa oq, ko'k bilan o'tirsa ko'k. Siz bilan o'tirganda sizni maqtaydi, narigini yomonlaydi. Siz ketgandan keyin nariga kelsa, buni yomoqda sizni yomonlaydi. Albatta, bu yerda turgan hech kimni unaqa emasman deydi. Lekin yaxshiroq analiz qilib ko'raylik o'zimizni tutayotgan tutmishimizni. Biror marta shunaqa bir ijob bo'layotganda biz shart to'sib qo'yganmizmi? To'xta, to'xta. Hozir yaxshi deyapsiz-ku. Endi ketgandan keyin yomonlaysanmi? Deydigan o'g'il bola bo'lsa oramizda. Hali yana 200 dan ochiq odamlarda bozori kasob bo'ladi. Eshitib qo'yaramiz-da uni ham gapini. Ya'ni chaqim